Bemorimizni dispenserni olib tashlaymiz. Bemor uchun eng nima deydi, yaxshi maza qiladigan joy shu. Nafas olishlari 100% ochiladi. Qani. Zo'r bo'lsa zo'r deng. Yengilmi? Qulog'im orqa pardasida suv bor edi, burun suyak qiyshig'ida o'simta bor edi. Nafas olishga qiynalardingiz, a? Nafas olishga qiynalardim. Hozir qanaqa? Yaxshi bo'lsa yaxshi deng, yomon bo'lsa yomon. Yo'q, yarasa yaxshi. Yaxshimi? Yaxshi. Quloqlaringiz eshitish qanaqa? Eshitish rosa yaxshi. Yaxshi? Bizdan keyin ancha aniq. Og'riq bo'ldimi, bo'lmadimi? Yo'q, qulog'imda umuman og'riq sezmadim, lekin burunlarimda sal-sal og'riq bo'ldi, boshqa og'riqlari ham yo'q uncha. Yo'q. Doriga ehtiyoj bo'lmadi. Doriga ehtiyoj-a? Yo'q. Keladiganlarga maslahat bera olasizmi, yo'qmi? Mana bu nafas olishga qiynaladiganlar juda ko'p-da. Beraman, nega albatta bermayman. Kelgan odam shifo topadi. Kelinglar, dardlaringizga darmon bo'ladigan joy. Nafas olish yo'llarim ham juda ham yaxshi. Boshim og'rirdi, dorisiz yura olmas edim, issiq choy ichmasam tura olmas edim. Iliq choyga ham o'rgandim, dorisiz yurishga ham o'rgandim. Hammasi joyida. Sizlarda ham quloq tomoq burunda muammo bo'lsa, bizga murojaat qilsalar bo'ladi. Xudo xolisa sizlarga ham yordam beramiz. O'zingizlar ehtiyot qiling.